Keyingi 5-chi asar Ibn Vaddoh rahimahulloh o'zini Bid'a kitobida naql qiladi. Hudayfa radhiyallohu anhudan bu ham. Bu asar ham Hudayfa radhiyallohu anhudan. Annahu akhadha hajarayni fa wada ahadahuma ala al-akhar. Ikkita toshni olib Hudayfa radhiyallohu anhu bir-birini ustiga qo'yadi. Ikkita toshni olib bir-birini ustiga qo'yadi. Summa qala li ashabihi hal taruna ma bayna hadayn al-hajarayn min an-nur? Keyin yonidagilarga mana bu ikkita toshni orasida biron bir nur yorug'lik ko'ryapsizlarmi dedi. Biror bir yorug'lik yoki nurni ko'ryapsizlarmi dedi. Qalu ya Abu Abdullah ma nara baynahuma min an-nur illa qalilan. Ey Abu Abdullah, ozgina yorug'lik ko'ryapmiz xolos deydi. İkkita toshni bir-birini ustiga qo'ysangiz, orasida ozgina bir-biriga tegmay qolgan joydan ozgina nur yorug'likni ko'ryapmiz deydi. Qala wallazi nafsi bi yadihi latadhharanna al-bid'u hatta la yura min al-haqqi illa qadru ma bayna hadayn al-hajarayn min an-nur. Wallahi latafshawanna al-bid'u hatta idha turika minha shay'un qalu turikat as-sunnah. Keyin aytadilarki, jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, hali bid'atlar shu darajada tarqaydiki, haq ko'rinmay qoladi. Illo mana shu ikkita toshning orasida yorug'lik ko'rinib turgandik, shu ozgina joydan haq ko'rinib turadi xolos. Ya'ni asosan bid'at shunchalik tarqab ketganligidan haq faqatgina mana shu ikkita toshning orasida yorug'lik ko'rgandik miqdorda qoladi xolos. Wallahi la tafshawanna al-bid'u, Allohga qasamki hali bid'atlar shunday tarqaydi, hatta ida turika minha shay, o'sha bid'atlardan birini tarqisiz, qalu turikati sunna, odamlar sunnatni tarqilyapti deb qaraydigan bo'lib qoladi. Chunki bid'atni odamlar din deb qiladimi? Din deb qiladi. Bu narsa keng tarqaganligidan shunga amal qilmay qolgan odam xuddi sunnatga amal qilmagandek qaraladi unga. Haqiqatda hozirgi paytimizda ham xuddi shunday. Hozir masalan, inshaalloh hali bid'atni turlari haqida keyingi darslarimizda aytganimizda hali bir qancha bid'atlarga misollar keltiramiz va hozir oddiy bir misol keltirsak. Odatda dasturxonda o'tirib ovqatlangandan keyin qo'l ko'tarib duo qilish dinimizda bormi yo'qmi? Hammamiz odatlanib qolganmiz, yoshligimizdan ko'rib kelganmiz shu bir dasturxonda o'tirib nima masalan oila boshlig'i ota odatda nima qiladi? Yoshi katta kishi bo'lsa, yoshi katta kishi duo qilmay turmaydi. To'g'rimi? Duo qilmay turmaydi. Hatto yosh bolalar duo qilishni bilmasa ham hech bo'lmasa, "Amin, Alloh akbar" deb turib ketdi, o'rgatiladi. Shunday? Nimadan keyin? Taomdan keyin. Taomdan keyin duo qilish bor, o'zini duosi bor. Bu sunnat, muammo yo'q. Lekin odatda buni ko'pchilik aytmaydi duo qilgan paytda. Dasturxonimizga baraka bersin va hokazo o'shanga o'xshagan duolar odatda. Lekin qo'l ko'tarib doimiy ravishda shuni qilish dinimizda bormi desangiz, yo'q. Mana buni odat qilib, har dasturxonda o'tirgandan keyin o'sha duo qilmay turib ketishlikni mana bu bid'at deymiz. Nimaga? Chunki yoshlikdan buni ko'rib, har qanday ko'rib kelgan yosh bola nima deb o'ylaydi? Dindan ekan deb o'ylaydi. Dinda bor ekan deb o'ylaydi. Shuni qilmasa, mabodo duo qilmay turib ketsa yomon ko'z bilan qaraladi. Xuddi sunnatni tarqagandek, mana hozir Huzayfa radhiyallohu anhu aytgandek, sunnatni tarqilib turib ketgandek qaraladi. Dindagi bir amalni qilmayotgan kishidek shunaqa ko'z qarash bilan qaraladi. Lekin bu yo'q, dinda yo'q. Biror bir hadis bormi? Nabiy sallallohu alayhi vasallam taomlanib bo'lganlaridan keyin qo'llarini ochib duo qilardilar degan, bu ovqatlanish necha marotaba takrorlanadigan nima-ku? Bir kunda necha marotaba takrorlanadigan amal. Bu bir marta bo'lmaydi, ikki marta bo'lmaydi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam sahobalar bilan qancha marta safarga chiqqanlar, uyida xizmat qiladigan sahobalari bo'lgan, ayollari bo'lgan, xizmatida va hokazo. Shularni birortasidan biror marta naql kelmagan dasturxondan keyin qo'lini ko'tarib duo qilardi degan hadis yo'q. Bor bo'lsa bosh ustiga amal qilamiz, lekin yo'q bu narsa. Endi bu narsani hozir qaytarsangiz, nima yomonligi bor deydi. Ko'pchilik aytsa shunda shunday deydi. Nima yomonligi bor? Duo qilib qo'ysak, nima yomonligi bor? Nima yomonligi borligi, o'sha dinga siz ziyoda kiritayapsiz. Mana shuni o'zi katta yomonlik bu, bid'at bu. Hozirgi qaytarilayotgan o'sha bid'at haqida aytilayotgan oyat hadislarning hammasiga daxil bo'ladi. Chunki biror bir dindagi na oyatga, na hadisga asoslanib qilyotgan yo'qsiz. Vojib yoki mustahab ekanligiga dalil bo'lmagan amal bid'at deyildimi? Ta'rifda aytdik biz. Na vojib ekanligiga shu duo qilishni qo'l ko'tarib va na mustahab ekanligiga dalil olib kela olmaydi shu qilyotganlar. Biror bir dalil yo'q. Shuning uchun o'zini duosini ayting. Alhamdulillahillazi at'amani min ghayri hawlin minni wala quwwati illa billah. Mana bu duolarni aytib turib ketaverasiz. Aytish sunnat bu albatta. Lekin qo'l ko'tarib jamoaviy sifatda aytishlik mana bu kelmagan.
mana bu kelmagan. Xullas aytmoqchi bo'lganim, Hudayfa radhiyallohu anhuni aytgan bir so'ziga bir misol keltirmoqchiman xolos. Hozir mana shu amal shunchalik tarqab ketganligidan, mabodo kimdir shuni qilmay turib ketadigan bo'lsa, nima deb qaraladi? Sunnatni tark qilyapti mana u. Dindagi amalga amal qilmas ekan, beodobni qara deydi. To'g'rimi? O'shandan boshlaydi. Taomlanib, ovqatni yeyapti-yu, lekin shukr qilmasdan mana turib ketyapti deb shunga o'xshagan gaplarni gapiradi keyin. Xullas, endi buni men shunchaki bid'atligini bayon qilish uchun aytyapman, lekin mabodo kimdir ko'pchilikning orasida bo'lsa, hali tushunmagan qavmning orasida bo'lsa, hamma duo qilib tursa, qo'lini ko'tarmay turishligi ham fitna chiqish ehtimoli bo'lsa, qo'shilib duo qilaversin. Alloh bilib turibdi, lekin bu narsani uyda o'zingiz bilgan kishilarning orasida va hokazo sekin-sekin tarqatish kerak. Bu dinda yo'q amal bu. Shuni doimiy qilib olish dinda yo'q bu. Tushunarlimi?